أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu va taolo yaxshi ko'rgan sifatlardan bittasi taqvo sifatini o'rganayotgan edik. Shu taqvoning ta'rifi haqida ikkinchi ta'rifini tamomlagan edik. Uchinchi ta'rif va to'rtinchi, beshinchi ta'riflarni inshaalloh bugungi darsimizda o'rganamiz. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda o'zini muttaqin bandalariga bo'lgan qiyomatdagi mukofotlarni bayon qilgandan keyin allazina yaquluna robbana amanna faghfir lana zunubana va qina azabannar الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. Shu sifatlarni muttaqillarga shu sifatlar bilan sifatlanganligini bayon qiladi. Bu avvalgi ta'rifda ham bu misollar o'tgan bo'ldi-yu, lekin bu yerda mufassarroq suratda bayon qilinadi. Birinchi as-sobirin va sodiqin. Alloh subhanahu va taolo o'zini muttaqin bandalarini sobir bandalar deyapti. Sobir bandalar birinchi o'zining islom yo'lidagi qilayotgan amaliga bo'lgan sabr va jasadiga shu yetgan ozorlarga sabr, moliga yetgan ozorlarga sabr va ruhiy bir qiyinchiliklarga bo'lgan sabr. Xullas, Alloh subhanahu va taolo bu sabrni iymonning asoslaridan qildi. Sabr iymonga nisbatan, insonning jasadiga nisbatan bosh o'rnida turadi. Hech bir boshsiz insonni tasavvur qilib bo'lmagandek, sabrsiz ham iymonni tasavvur qilib bo'lmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadisi muboraklarida shunday deyildi. Vas-sodiqin, bu sidiq birinchi Alloh bilan Allohga nisbatan sodiq turishlik, Allohning buyrug'ini o'zi qilish va bayon qilish. Mana bu Allohga nisbatan sodiq turishlik. Tildagi sodiqlik. Bu tildagi sodiqlik Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadisi muboraklarida was-sidqu yahdi ilal birri va innal birra yahdi ilal jannah va innar rajula la yasduqu hatta yuktaba indallohi siddiqa. Shu mazmundagi uzun hadislarni aytdilar. Ya'ni sadoqat insonni ko'p yaxshilikka olib boradi. Bir arab istilohida ko'p yaxshilik ma'nosini o'z ichiga oladi. Ko'p yaxshilik insonni jannatga yo'llaydi. Kishi bir daniga ertaman tursa sodiq bo'lib qolmaydi. Kishi har bir muomalasida va tilida sodiq bo'lib boraveradi. Hatto Alloh subhanahu va taoloning huzurida siddiq, haqiqiy bir rostgo'ylar safidan o'rin oladi. Mus'ab ibn Umayr va Hamza ibn Abdul Muttalib radhiyallohu anhuma Uhud jangida shahid bo'lishdilar. Hamza ibn Abdul Muttalib mana hammamizga ma'lum Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning amakilari edi. Mus'ab ibn Umayr Makkaning hozirgi bir til bilan aytganimizda eng boyvachchalaridan edi. Iymon keltirishlikdan ilgari. Mus'ab ibn Umayr islomni qabul qilgan vaqtda hech kimga yedirmagan taomni yedirib turgan onasi va hech kimga kiydirmagan kiyimlarni kiydirib turgan onasi islomni qabul qilishlik bilan
ozorni hammasini qila boshladi. U yaxshiliklarni berishlikdan tashqari. Mana bu Mus'ab ibn Umayr xullas umrlarining oxirlarida shunday Makkani boyvachchasi bo'lib yurgan yigit Uhud jangida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bayroqlarini ko'tarib turgan zot shu kishi edilar. Shu jangda shahid bo'ldilar. Dafn qilishlikda boshlarini o'ralganda oyoqlari ochilib qoldi. Ya'ni yangi bir kafanga emas birodarlar, o'zlarining ustidagi bir libos bilan kafanlanganda. Oyoqlarini o'ralganda boshlari ochilib qoldi. Shunda izhir degan ko'katdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam olib keltirdilarda, shun bilan oyoqlarini o'rab qo'ydilar. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Mu'minlarning ichida Alloh bilan ahdlashgan narsasida sodiq bo'lgan kishilar bor. Ba'zilari o'zini ulushini Allohning huzuriga kelib olishdi, ba'zilari kutib turibdi. Olganlari-yu kutib turganlari zarracha ham ahdlarini o'zgartirishmadi. Oyat mana ko'p mufassirlarning fikrida mana shu Hamza ibn Abdul Muttalib va Mus'ab ibn Umayr va shunga o'xshagan ashabi kiromlar radhiyallohu anhumning haqqida nozil bo'lgan. Alloh bilan bo'lgan ahdda sodiq bo'lishlik mana sahobalarda ko'p topilgan. Alloh rasuliga iymon keltirib, shu iymonlarda qaytib shak shubhalanmagan va mollari, jonlari bilan Alloh yo'lida jihad qilgan kishilarni Alloh taolo sodiqlar dedi. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi va rasulihi thumma lam yartabu va jahadu bi amwalihim va anfusihim fi sabilillah ulaika humus sodiqun. Va sodiqlarni Alloh taolo muttaqillar deb ham sifatladi. Ulaikallazina sadaqu va ulaika humul muttaqun. Demak, inson taqvo sifatiga Alloh bilan bo'lgan ahdida sodiq bo'lmasdan turib, tilida va muomalalarda sodiq bo'lmasdan turib, taqvo darajasiga yeta olmaydi. Val qonitin. Qunut bu qalbdagi lazzat bilan Allohga itoat qilishlik. Nihoyat daraja itoat yuzaki itoat qilish bor va xudu bir lazzat, rohat bilan Allohning buyrug'iga itoat qilish. Bu qonit deyiladi. Taqvo sifatiga ega bo'lgan kishilar qunut sifatiga ega bo'lmasdan turib taqvo sifatiga ega bo'lish olmaydi. Alloh tarafidan bo'lgan buyruqni havosi bilan qabul qilmasdan faqat lazzat bilan Allohning hukmiga bo'ysunishlik bu taqvo sifatiga ega bo'lgan kishilarning sifatlaridandir. Val munfiqina, Alloh yo'lida infoq. Bu haqda biz avvalgi darslarimizda keng gapirganligimiz uchun qisqaroq so'z bilan